2023 yilning mart oyida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi hamda O'zbekiston Respublikasi Yoshlar siyosati va sport vazirligi tomonidan qo'shma qaror qabul qilindi. Unga ko'ra, endilikda mahallalarda huquqbuzarlik sodir etishga moyil bo'lgan yoxud huquqbuzarlikdan jabrlanish ehtimoli yuqori bo'lgan shaxslar bilan kunlik yakka tartibda ishlash bo'yicha manzilli vazifalar amalga oshiriladi. Bu ijtimoiy profilaktika jarayoni hisoblanib, ma'lum bir shaxslarga huquqiy, ijtimoiy, psixologik, tibbiy, pedagogik va boshqa turdagi yordam ko'rsatilib, ularga jamiyatda qabul qilingan xulq-atvor normalari va qoidalari singdirib boriladi. Mahallada huquqbuzarlik sodir etishga moyil yoki undan jabrlanish ehtimoli yuqori bo'lgan shaxslar aniqlanganda profilaktika inspektori quyidagi vazifalarni bajaradi. Shaxsning xulq-atvori va turmush tarzini o'rganadi hamda birlamchi profilaktik choralarni ko'radi. Mahalla vakillariga biriktirish uchun asoslantirilgan xulosa chiqaradi. Biriktirilgan shaxslar bilan ishlarni muvofiqlashtiradi va bevosita ko'maklashadi. Shuningdek, profilaktika inspektori ro'yxatga olingan xulosasini 3 kunlik muddat ichida tegishli jurnalga imzo qo'ydirgan holda mahalla raisi, hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi va xotin-qizlar faoliga yakka tartibda profilaktik choralarni manzilli amalga oshirish uchun taqdim etadi. Mahalla raisi nizoli oilalar va qo'shnilar, farzand tarbiyasiga befarq ota-onalar va yolg'iz yashovchi qariyalar aniqlanganda yakka tartibdagi manzilli ijtimoiy profilaktik dastur asosida ish olib boradi. Hokim yordamchisi esa mahallada bandligi ta'minlanmagan mehnatga layoqatlilar, jazoni ijro etish muassasasidan ozod etilib, ijtimoiy moslashtirishga muhtojlar, ijtimoiy og'ir ahvoldagilarga manzilli yordam ko'rsatadi. Yoshlar yetakchisi ichkilik yoki giyohvandlikka ruju qo'ygan yoshlar, qimorga asoslangan o'yinlarga ruju qo'ygan yoshlar, nazoratsiz 14-18 yoshli voyaga yetmaganlar va g'ayri-ijtimoiy xulq-atvorli yoshlar bilan ishlaydi. Xotin-qizlar faoli esa mahallada yashovchi nizoli oilalardagi xotin-qizlar, ijtimoiy og'ir ahvoldagi ayollar, g'ayri-ijtimoiy xulq-atvorli xotin-qizlar, ichkilik yoki giyohvandlikka ruju qo'ygan xotin-qizlarga sog'lom turmush tarziga qaytish uchun ko'mak beradi. Toshkent shahrining Chilonzor tumani 3-katta Chilonzor mahallasidamiz. Bu yerda mahalla beshligi yangi tizim asosida ko'plab vazifalarni bajarib, fuqarolarga yaqin suyanchiq bo'lmoqdalar. Mana mahallamizda yolg'iz yashaydigan onaxonlarimiz bor, otaxonlarimiz bor. Bulardan biz juda ko'proq xabardor bo'lishimiz kerak, chunki ular yolg'izdi. So'rovnomalarida bizlarni uchastka nazirlarimiz xulosasini taqdim qiladi va borib bilamiz. Mana masalan, bizlarni 17-chi uyda yashaydigan bir onaxonimiz borlar, tish bo'ylarcha murojaat qildilar. Mana shuni bizga uchastka nazirimiz olib chiqdilar. Tayyorpa, mana shu yerda bir ayolimiz bor ekan. Mana nima muammolaringiz bor deb kirib o'rganganimda, mana shu muammom bor dedilar. Biz ularni tez chaqirdik. Kelganlardan keyin hokim yordamchisi bilan bu masalani bartaraf qildik. Bizada bular faqatgina tinchlikni saqlashda emas. Hozir hammamiz bir-birimizni, mani ishim, sani ishing yo'q hozir biz mana shu besh tarafda o'rtasida. Bir yoqadan bosh chiqarib, hamisha birga ish olib borayotibmiz. Ishni qidirmoqchi edim. Shunga yana jindem olib, men faqat pensiya bilan yashayman-da. Pullarim yetishmadi deb mahalladan yordam so'rab chiqqan edim. Yordam qiladigan bo'lishib, dogovorlar tuzib tayyorlab qo'ydik. Xudo xolasa ishlarimni qo'ydirib berishadi. Mahalladagi ishsizlarni aniqlash, ularni topib ish bilan ta'minlash oson yumush emas. Ammo ish bilan band bo'lmagan fuqarolarning dardiga chuqurroq kirib borib, ularning muammosini birgalikda o'rganib, asl masala nimada ekanligini topish va zarur choralarni ko'rish hokim maslahatchisining vazifasidir. Mana shu beshlik tashkil bo'lsa bo'lgandan beri mana mahallamizda har bir fuqaroni ishlari hal bo'lib kelyapti. Profilaktika hisobida turuvchi Turiza degan ayolimiz bor, shu fuqaromiz. Sharoiti og'ir, kam ta'minlanganligi va profilaktika nazoratda turganligi sababli uni ham ish bilan band qildik, ham shu qatori unga ikkita tikuv mashinkasi olib berdik. Hozirgi vaqtda kelib o'sha ikkita tikuv mashinkamiz 6-taga bo'ldi. Chunki u boshlab o'zi ish boshqargan edi, hozirgi vaqtda o'zi bilan qo'shib 4 kishi ish bilan band qildi. Sharoiti ancha yaxshilandi. Boshqalarni ham shuni ta'minlab, ularni ham oilaviy sharoitini yaxshilashga olib keldi. Uyimizga yaqin bo'lgan joyda masjid ochilgani bizga juda ma'qul bo'ldi. Bu yerda asosan ayollarga ko'ylak tikamiz. Bu seximiz mahalla tomonidan
Açıp berişdi. Mahallamızdakilarga ham kattakon rahmat. Har kuni kelib xabar olishib turishadi. E'tibor bilan qarasangiz, tikuv sexi yonginasida mo'jazgina novvoyxona borligiga ko'zingiz tushadi. Bu joy tadbirkor taklifi bilan emas, yoki novvoyxona zarurligi uchun bunyod etilmagan, balki ishsiz fuqaroni band qilish uchun ish joyi bilan ta'minlash maqsadida tashkil etilgani ma'lum bo'ldi. Ish yo'qmi deganimda aytdiki, navoiylik qo'lingizdan keladimi? Agar navoiylik qo'lingizdan kelsa, ish bor deb aytdi. Akam ikkalamiz kelib turib, o'sha yerda ish yuritdik. Hozir kunda 3ta odam ishlayapmiz. Akam, men, yana bir bola tanishimiz, 3 kishi bankmiz hozir. Ham ishlayapmiz, ham non bilan ta'minlayapmiz aholini. Mahallada xotin-qizlar faolini ko'pchilik ayollar yaxshi tanir ekan. Ayollar daftari bo'yicha deysizmi yoki profilaktika inspektorining xulosasi asosidami ko'makka muhtoj ayollar borki, uning e'tiborida. Buni birgina fuqaroning so'zlari misolida bilib oldik. 3 yildan beri bu yerda istiqomat qilaman, lekin hech qachon mahallaga chiqmaganman. O'zim ishlab yurganim uchun keyin sog'ligim bo'lmay yotib qoldim yanvar oyi, fevral oylari. Shu uyda yotib qolgan paytlarim xotin-qizlar maslahatchisi Shahnoza uyimizga borib, mendan holimdan xabar olib, keyin mahallaga chiqishimni, mahallaga berilayotgan yordamlardan foydalanishimni aytdi. Yordam berishdi, baraka topsin, produktlar berishdi, o'qityapti. Meni mana xonariga tikuv mashinalari berishmoqchi. Dori-darmonlarim hamma-hammasiga yordam berib turibdilar. Men mahalladan minnatdorman, ularga rahmat aytmoqchiman. Juda ham katta profilaktika inspektorining o'rni, chunki biz bir-birimiz bilan chambarchas bog'liqmiz, 5-talik. Mojaroli oilalarimiz bor-da, shularni birgalikda kirib, ularni o'rganib, xo'jayinlarga to'g'ri tushuntirish, qonun doirasida o'rgatilinib, qonunda qanaqa ko'rsatishlar kelinyapti, shunaqalarni tushuntirib, huquqiy tomondan juda ham katta yordam beriladi. Birgalikda yoshlarga ham, xotin-qizlarga ham, ichkilikka rujuv qo'yganlarga, mash hammasiga profilaktika inspektorlar bilan birga yordam ko'rsatilinyapti. Yoshlar yetakchisi tomonidan har bir yosh nazoratga olingan, vaqtincha ishsizlar, probatsiya ro'yxatida turuvchilar va yoshlar daftariga kiritilganlar doimiy e'tiborda. Mahallada shu paytgacha yoshlarimizga yoshlar daftari jamg'armasi orqali 11 ta yoshimizga to'lov kontrakt shartnomalarini qoplab berdik. 4 nafar yoshimizni harbiy xizmat to'loviga yubordik. Harbiy xizmatga 12 nafar yoshimizni hokim yordamchisi bilan hamkorlikda shu usta hunarmandlarga biriktirgan holda o'zimizni band qilib bandligini ta'minladik. Axborot texnologiyasi universitetida o'qiyman. Ozroq menda ma'naviy qiyinchilik bo'lgani uchun mahalla o'zimiz yashaydigan mahallaga keldim va u yerda menga tavsiya qilishganda kontraktimizni to'la berishga mumkinligini 50% gacha. Ozroq vaqtdan keyin 50% meni kontraktimni to'la berishdi. Yoshlarga ko'rsatilgan e'tibor uchun prezidentimizga rahmat aytaman. Obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosidagi yangi tizimning ro'yobga chiqishida profilaktika inspektorining xizmati, mas'uliyati yuqori darajada namoyon bo'lishi darkor. Fuqarolar turmush tarzi, ular bilan bog'liq aniqlangan har qanday muammo va masalalar aynan profilaktika nazirlari tomonidan chuqur o'rganilib kelinmoqda. Maqsad esa bir, noxush holatlarni barvaqt oldini olish, yuz berishi mumkin bo'lgan huquqbuzarlik yoki jinoyatlarni bartaraf qilib, sodir etilishiga yo'l qo'ymaslik. Men muqaddam sudlanib chiqdim, yoshlik qilib qo'ydim. Shu chiqqandan keyin ishsiz qoldim, uyda o'ylab o'tirganimda profilaktika inspektori, mahalla raisi uyimga kelishdi. Hol-ahvol so'rashdi. Men aytdim, tushuntirdim, qiynalib qoldim, ish topa olmayapman, ko'p joyga ishga olishmayapti. Degandan keyin hamma narsani eshitib tushunib ketishdi. Oradan bir 2 kun vaqt o'tgandan keyin kelishdi. Kelgandan keyin mana mashina mahallamda ustachiligiga yordamchi qilib joylashtirib qo'yishdi. Ishladim, mana xudo xolisi bir oydan beri Golden House'da ishlab boryapman. Hozirda ahvolim juda yaxshi, ishlayapman. Xudoga shukr, oilamga avvalambor yordam tegyapti. Bizning mahallamizda ham juda keng qamrovli ishlar olib borilmoqda. Bunga biz o'sha 30-mart 2023 yil kuni kambag'allikni qisqartirish vazirligi, yoshlar agentligi hamda ichki ishlar vazirligi tomonidan qabul qilingan qo'shma qarori yaqqol misol qilib olishimiz mumkin. Ilgarilari profilaktika inspektorlari yoki mahalla raislari tomonidan olib borilgan ishlar yakka tartibda bo'ladigan bo'lsa, hozirda ushbu qaror bilan bu ishlar birlashtirilib, muvofiqlashtirildi. Ya'nikim, hozir profilaktika inspektorining o'rniga fuqarolarimiz kelib turib, boshqa yo'nalishda ishsizlik holati yoki yoshlarimiz bo'yicha murojaat qilinadigan bo'lsa, ilgarilari ushbu murojaatlar bo'yicha biz ijobiy natijalarga erishishimiz juda qiyin bo'lardi. Hozirda bizga yangitdan yaratib berilgan tizim orqali boshqa bo'lgan muammolarni hal qilib kelmoqdamiz. Bunga yaqqol misol qilib aytishimiz mumkinki, profilaktika inspektorlari, ya'ni biz tomonimizdan hozirda
jinoyat qurboni bo'lishga moyil hamda jinoyat sodir etishga moyil bo'lgan fuqarolarning yaqqol ro'yxatlari shakllantirilib, mahalla beshligi, ya'ni hokim yordamchisi, mahalla raisi, yoshlar yetakchisi hamda xotin-qizlar faoliga xulosalar bermoqdamiz. Ko'rib turibmizki, shu qaror imzolanganiga ko'p bo'lmasdan hozirga qadar o'zining yaxshi natijalarini berib kelmoqda. Mazkur yo'nalishlar bo'yicha biz o'sha mahalla beshtaligi bilan birgalikda ishlarni tashkillashtirish oqibati so'nggi oxirgi 2 oyimizda ham jinoyatchiligimiz sezilarli darajada kamayganiga erishdik. Bundan tashqari mahallada o'sha prezidentimiz aytganlardek bir oila bo'lib turib ishlashga, o'sha mahallani barcha muammolarini mahalla kesimida hal qilishga erishmoqdamiz. Endi esa statistika bilan tanishing. Obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida o'tgan vaqt davomida Chilonzor tumani va 3-Katta Chilonzor mahallasida amalga oshirilgan ishlar quyidagicha. Profilaktik hisobda turuvchilar tumanda 1045 nafar, mahallada 49 kishi, 372 nafari hisobdan chiqarilgan. Muqaddam sudlanganlar tumanda 189 kishi, mahallada 2 nafar, hisobdan chiqarilganlar 17 nafar. Probatsiya hisobdagilar tumanda 886 nafar, mahallada 9 kishi, 266 nafari hisobdan chiqarilgan. Ma'muriy nazorat tumanda 69 ta, mahallada mavjud emas, 32 tasi hisobdan olingan. Surunkali ichuvchilar tumanda 333 nafar, mahallada 2 kishi, 19 nafari hisobdan chiqarilgan. Jami tumanda 2522 shaxs hisobga olinib, 62 nafari mahallaga tegishli, 706 kishi hisobdan chiqarilgan. Shuningdek, profilaktika inspektori tomonidan olib borilgan ishlar quyidagicha: shaxslarga nisbatan ko'rilgan profilaktik choralar 2522 ta, mahalla vakillariga biriktirish uchun chiqarilgan xulosa 432 ta va biriktirilgan shaxslarga ko'rsatilgan bevosita yordamlar 1684 tani tashkil etgan. Aslida har bir raqam ostida inson taqdiri mavjud ekanligini unutmaslik darkor. Bu ishlar tinchlik va osoyishtalik, mahalla, xalq va yurt ravnaqi yo'lida sidqidildan bajarilayotgan vazifalarning ijobiy samarasidir. Ayni vaqtda amaliyotga joriy etilgan yangi tizim bu boradagi ishlar ko'lamini sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqishi bilan ahamiyatli bo'lsa, ajab emas.